Alloh taolo ko'pgina sahobi ikromlar qatorida Taroha ibn Ubaydulloh radhiyallohu anhu ham oyati karimasida madh etgan. Aynan nomini zikr qilib madh etmagan bo'lsa-da, u zotning sifatlari va hokazolarini o'sha boshqa sahobi ikromlarning ichida zikr qilib o'tgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullohi alayhi. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ وَمَا بَدَّلُوا تَبْد۪يلًا صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظ۪يمُ Ahzab Suresinin 23. ayeti kerimesinde Mu'minler arasında Allah'a bergen ahdiga sadık kişiler vardır. Bas, ulardan öz ahdiga vafa kılıp şahit bolganlara ve ulardan kutuyatkana, yani şahit buluşlukunu intizarlık bilen kutuyatkanlara ham vardır. Ular ahdu peymonlarini o'zgartirganlari yo'q deydi. Bu oyati karima Uhud jangida bo'lgan voqealar tufayli nozil bo'lgan. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bay'at qilgan sahobi ikromlar, ya'ni ahdu peymon berdilar. To oxirgi nafaslarigacha din va diyonat shariatning himoyasi va bu shariatni xalqqa tarqatib turgan Allohning rasuli Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamning himoyalari uchun o'zlarining mol dunyolari, nimaiki imkoniyatlari bo'lsa o'sha imkoniyatlari va jonini fido qilib bo'lsa-da mudofa qilishga ahdu paymon qilganlar. Alloh shular haqida aytayapti. Allohga bergan ahdiga sodiq qolgan kishilar bor. Bas ulardan o'z ahdiga vafo qilib shahidlik maqomiga erishdi Uhud jangida. Va yana shahid bo'la olmaganlari g'ozi bo'lgan holda kelajakda shahid bo'lishlikni intizorlik bilan kutib turibdilar deb Alloh madh etdi. Aynan shu intizorlik bilan kutib turganlarning ichida bittalari Taroha ibn Ubaydulloh radhiyallohu anhu bo'ladilar. Ya'ni u zot Uhud jangida shahid bo'lmadilar, balki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni eng og'ir holatida himoya qilgan sanoqligina sahobiylardan birlari bo'ldilar.